Душ ga cho'mildim, endi qizlarga xushbo'yligim bilan zarba beraman. Jononasan-de, yagonasan-de. Ayajon, sevgi sarkardasi o'g'lingiz yana uchrashuvga ketdi. Muhabbat men senga. Voy, latofatli bolam, sepmagan shu bitta dixlofos qoldida. Ish qilib endi shu oyoq kiyimini yechib qo'ymasa bo'ldi. Oo, bu yerlarda atir zavod yo'q edi-ku. Buncha xushbo'y hid qayerdan kelyapti? Ha, falon pullik духи ishlatgandan keyin kerak bo'lsa zavodda effektini berib yuborar ekanda. Voy bechora, xushbo'yligimga yuragi dosh berolmadi. Meni iforim даже qushlar hayotiga xavf solyapti. Приятный ligimni dozasi oshib ketdimi deyman. Odamlar meni hadimga yechinaveryapti-ku. Parfyum kinosidagi ana xushbo'y hid taratuvchi bolamanmikan yoki deb. Erga tegsam sizdek latofatli bolaga tegaman-da, roziman. Yes, xushbo'y hidim qizni yuragini zabt etdi. Faqat dadamni bir og'iz gaplari bor ekan. Kiring qani, kuyov.